Dasturimiz davom etadi. Toshkent shahar sudi matbuot xizmati ma'lum qilishicha, 28 yoshli fuqaro uzoq vaqtdan beri avtoturargohda turgan VAZ 2105 rusumli avtomobilni 560 AQSh dollarga sotib yuborgan. Mijozlarga esa egasi vafot etganini, shu sababdan avtomobil qarovsiz qolganini aytgan. Ammo avtomobilning asl egasi hali tirik. Sudlanuvchi Jinoyat kodeksining 267-moddasi 2-qismi G bandi va 227-moddaning birinchi qismida ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybdor deb topilib, 4 yil u 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum etildi. Toshkentlik qo'shtirnoqchidagi qahramonimiz o'zganing mulkini pullagan bo'lsa, farg'onalik bir nechta shabbozlar esa fosh bo'lgan qilmishlari uchun jazodan qochish maqsadida ichki ishlar organi xodimlariga pora berishga uringan. Hozir shu haqda İçki İşler Vazirliği Şahsiye Xavfsizlik Boşqarması Farg'ona viloyat bo'yicha boshqarmasi tomonidan xodimlarning huquqiy himoyasini ta'minlash borasida olib borilayotgan tezkor tadbirlar davomida İçki İşler organlari xodimlarga pora bergan fuqarolar ushlandi. Jumladan Farg'ona shahrida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida shaharning Do'stlik ko'chasidagi xonadonlarning birida umumiy miqdori 1183 gram bo'lgan gashish gohandlik vositasi va 67 gram marixuana gohandlik moddasi borligi aniqlanib, xolislari ishtirokida xonadon egasi muqaddam sudlangan fuqaroga nisbatan hujjatlar rasmiylashtirilgan edi. Ammo fuqaro o'zining qing'ir ishini yashirish va javobgarlikdan qochish maqsadida Farg'ona shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi katta tezkor vakiliga 4000 AQSh dollar miqdorida pora taklif qilib, ishini o'zining foydasiga ijobiy hal etishga urinadi. Fuqaroga bir necha marotaba pora bergan va pora olganning harakati jinoyat ekanligi tushuntirilsa-da, u niyatidan qaytmagach, xodim rahbariyatga holat yuzasidan bildirgi bilan murojaat qildi. Oltiariq tumani Jo'rak mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi 1980-yilda tug'ilgan fuqaro Damas rusumli avtomashinasini tegishli hujjatlarsiz mast holatda boshqarganlik holati yuzasidan o'ziga nisbatan to'plangan hujjatlarni sudga yubormaslik va qonuniy chora ko'rmaslik evaziga Rishton tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi guruhi inspektoriga 300 AQSh dollar miqdorida pora taklif qilgan. Xodim esa unga harakatlari jinoyat ekanligini, qonuniy javobgarlikka sabab bo'lishini tushuntirishiga qaramasdan fuqaro harakatlarini davom ettiravergach, rahmariyatga bildirgi bilan murojaat qilgan. Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida fuqaro 300 AQSh dollari bergan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan daliliy ashyo bilan ushlandi. Toshloq tumanida yashovchi 1987-yilda tug'ilgan fuqaro esa Spark rusumli avtomashinasini mast holatda boshqarganligi holati yuzasidan o'ziga nisbatan to'plangan hujjat sudga yubormaslik va qonuniy chora ko'rmaslik evaziga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ma'muriy amaliyot guruhi inspektoriga 400 AQSh dollar miqdorida pora berishga urinadi. Xodim esa uni niyatidan qaytarib, ushbu holat jinoyat ekanligini bir necha bor tushuntirishga qaramasdan, u o'z harakatlarini davom ettiravergach, rahmariyatga bu haqida bildirgi berdi. Bildirgiga asosan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ushbu fuqaro ham 400 AQSh dollarini pora sifatida bergan vaqtida ushlandi. Yuqoridagi holatlar yuzasidan ichki ishlar organlari xodimlariga pora bergan shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining 211-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda prokuratura organlari tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ogoh bo'ling.